Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhterem azizler, Kahf surasının içindeki en acı bir kıssa hakkında sizler bilen gaplaşmoqchimiz. Bu kıssa juda qisqagina bolsa da mazmunli, o'ta ham ahamiyatli va tarbiyali qissadir. Shuning uchun bugun shu qissa haqida gaplashaylik dedik. Bu qissa Musa alayhissalom va solih banda orasida bo'lgan voqea. Musa alayhissalom va solih banda deganda mufassirlar o'sha solih bandadan murod bu Xizr alayhissalomdir deb aytadilar. Shuning uchun ko'p kitoblarda Musa alayhissalom va Xizr alayhissalom orasida bo'lib o'tgan hodisa deb keltiradi. Bu qanday bo'ldi? Musa alayhissalom bir kuni azizlar Bani Isroil qavmiga juda chiroyli bir suhbat qildilar. Juda bir balog'at bilan suhbat qildilar. Odamlar juda ta'sirlanib ketdilar. Ba'zi birlar ko'ziga yosh oldi. Hammalari juda e'tibor bilan quloq solib o'tirdilar. Suhbat tugagandan keyin Bani Isroil qavmidan birlari turib Musa alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, ya Musa alayhissalom, bu dunyoda odamlar orasida eng ilmligi kim? Kim olim?" dedi. Shunda Musa alayhissalom: Men olim dedilar. Chunki Musa alayhissalom o'yladilarki, menga Tavrot nozil bo'lib turgan bo'lsa, eng ilmligi men bo'lamanda. Mana shu gaplari uchun Alloh azza va jalla Musa alayhissalomni itob qildi azizlar. Inson ba'zan shoshilib ketamiz. Ba'zan eng olimi menman deb hukm chiqarib yuboramiz. Ba'zan hamma narsani men bilaman deb o'ylaymiz, lekin bizdan ham ilmliroq bor bo'lishini unutib qo'yamiz. Ehtimol bir kasbda uzoq yillar harakat qilib ishlab yurgan bo'lsak, go'yoki mana shuni ustasi menman deb o'ylaymiz. Lekin bizdan ham ilmlirog'i yoki bizdan ham mana shu kasbni ustasi bo'lishi mumkin azizlar hayotda. Bu voqeadan biz shunaqa xulosa olishimiz kerak. Musa alayhissalom ham menman olimman deganligi uchun Alloh itob qildi. Va Musa alayhissalomga sizdan ham ey Musa payg'ambar alayhissalom olimroq kishi bor dedi. Un bilan ko'rishasiz deb Alloh buyurdi. U odamni Alloh taolo solih banda deb atadi. Solih bandasi bilan ilmi, rahmati bilan olim bo'lgan kishi bilan ko'rishishlik buyrug'ini berdi. Mana shu solih banda mufassirlar kitoblarda aytganidek Xizr alayhissalom deganlari bor azizlar. Demak, Musa alayhissalomni Alloh azza va jalla Xizr alayhissalom bilan ko'rishishlikka buyurdi. Xizr alayhissalomga esa Alloh juda katta hikmat, o'zini rahmati bilan juda ko'p ilm bergan ekan. Musa alayhissalom qayerda ko'rishaman deb so'radi. Alloh azza va jalla ikkita dengiz qo'shilgan joyda ko'rishasiz deb buyurdi. Ikki dengiz qo'shilgan joyda Musa alayhissalom Xizr alayhissalom bilan ko'rishishlari kerak edi. Musa alayhissalom Allohdan so'radi: "Robbim, u odamni qanday topaman? Qanday taniyman?" dedi. O'sha xub ikki dengiz qo'shilgan joyga borgan taqdirda ham qayerdan topadi u odamni? Alloh ishora qilib bir baliqni olib olishligini buyurdi. O'sha baliq qayerda yo'qolib qolsa, o'sha baliq yo'qolgan joyda u odamni topishligini aytdi. Musa alayhissalom o'ziga bir hamroh olib, savatga baliq solib yo'lga chiqdi. O'ziga hamroh qilganini Yusha ibn Nun alayhissalom debdilar mufassirlar. Musa alayhissalom hamrohiga qarab aytdilarki, men yillar yursam ham, qancha yo'l bossam ham, o'sha ikki dengiz qo'shilgan joygacha albatta yetib boraman deb niyat qilib yo'lga chiqdilar. Qo'llariga baliqni ovoldilar. Yo'l yurib, haqiqatda ham ikki dengiz qo'shilgan joyga yetib bordilar. O'sha holatda bir oz ular charchagan ekanlar, katta bir toshga suyanib dam oldilar-da, bir oz yonidagi xizmatchisining ko'zi ham ilingan bo'ldi. Yana o'zlari uyg'onib, bir joyga borganda Musa alayhissalom tanovul qilishlikni xohladilar va hamrohiga: "Yegulik biror narsa hozirla, yo'l bizni charchatdi, qornimizni ham ochirdi" dedi. Savatni ochib qarasa, baliq yo'q ekan. Sheriga qarab aytdiki: "Ya Musa alayhissalom, haligi bir oz dam olgan joyimizda balig'ini yo'qotib qo'yibman. Aniq bilamanki, shayton unuttirgan. Men bilmay qolibman" dedi. Shunda Musa alayhissalom: "Biz o'sha baliq yo'qolgan joyda Alloh aytgan odamni topishimiz kerak edi. Qaytamiz orqaga" dedilar-da, haligi baliq yo'qolgan joyga bordilar. Baliq esa haqiqatda o'sha joyda savatidan dengizga tushib, dengizga shumg'ib kirib ketgan edi va o'zidan bir teshik qoldirgan edi. Bilasizlarki, baliq odatda bir suvga shumg'iganda o'zidan bir aylanpa o'ra qoldirib, teshik bo'lib, keyin suv tinib qoladi. Xuddi shu holatni aytayapti. Ayni mana shu baliq suzib, teshik qoldirib tingan joyda Musa alayhissalom sheriklari bilan shoshilib borsalar, haligi Alloh azza va jalla aytgan zot, ya'ni o'sha solih banda Xizr alayhissalom turibdilar.
Musa alayhissalom o'zlarini tanishtirdilar. Men Musa alayhissalomman, Allohning payg'ambariman. Sizga hamroh bo'lsam, sizga bergan Allohning ilmidan ta'lim olsam maylimi dedilar. Nihoyatda odob bilan, axloq bilan. Qarangki azizlar, o'zlari payg'ambar bo'lsalar ham u kishiga hamroh bo'lib, Alloh bergan ilmidan olib shogird bo'lishligini so'rayaptilar. Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga qarab, "Sa'izu billah, qala innaka lan tastati'a ma'ya sabra." Siz men bilan hamroh bo'lishlikka sabr qila olmaysiz dedi. Shunda Musa alayhissalom, "Inshaalloh men sabr qilaman. Sizga biror narsada isyon qilmayman" dedi. Musa alayhissalomni hamroh qilib olarkan Xizr alayhissalom shart qo'ydilar. "Yaxshi, agar men bilan hamroh bo'ladigan bo'lsangiz, safar mobaynida men bayon qilmaguncha biror bir hodisada savol bermaysiz" dedi. Musa alayhissalom "Xo'p bo'ladi" deb savol bermaslikka va'da berdilar. Va ular boruvdilar dengiz bo'yida bir kema turibdi. Kemachiga iltimos qildilar bir manzilga olib borib qo'yishlikni. Kemaga o'tkizib yo'lga ketdilar. Kemachi mana shu kemasi bilan odamlarga xizmat qilib bola chaqasini boqadigan yaxshi bir inson ekan. Hatto bulardan haq ham olmadilar. Mana shunday ketayotgan paytda Xizr alayhissalom asta ketayotgan kemani tagini teshib qo'ydi. Buni ko'rgan Musa alayhissalom hayron bo'lib, bu yoqqa tushgandan keyin chidamadida, "Nega bunday qildingiz? Nima, bu kemachini oilasi bilan g'arq bo'lsin dedingizmi? Nega bunday qildingiz?" deb hayron bo'ldi. "Bizga yaxshilik qilgan, bizni olib kelib qo'ygan, qolaversa shun bilan bola chaqasini boqib turgan bir faqir insonga shu muomalani qilasizmi? Nega teshdingiz?" degan ma'noda Musa alayhissalom hayron bo'ldilar. Xizr alayhissalom unga qarab, "Sa'izu billah, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'ya sabra." "U senga albatta men bilan birga sabr qila olmaysan demadim" dedi. "Axir siz va'da bergan edingiz menga savol bermaslikka, men sizga sabr qila olmaysiz deb aytmaganmidim?" dedi. Musa alayhissalom uzr so'radilar. "Sa'izu billah, qala la tu'akhidni bima nasitu va la turhiqni min amri usra." U, ya'ni Musa alayhissalom, "Ismimdan chiqqan narsa uchun meni jazolama. Bu ishim uchun meni qiynama" dedi. Musa alayhissalom, "Bo'ldi, mana unutib qo'yganligim uchun menga jazo qilmang. Men bergan va'damni unutdim, endi bermayman" savol dedi. Kemadan tushdilarda yana sohildan yurdilar. Bir oz yuruvdilar, qarasa ko'pchilik bolalarning ichida bir bolalar o'ynab yuribdi. O'sha bolani Xizr alayhissalom chaqirdilarda, uni bir urib o'ldirib qo'ydi. Qarang, hayron bo'ldi Musa alayhissalom. "Iye, hozirgina o'ynab yurgan bolani nega o'ldiradi?" Yana savol bermayman degan va'dasi esdan chiqdi-da, "Nima qilganingiz bu? Nega bu bolani o'ldirdingiz? O'ynab turgan bolani, yosh yigitni" dedi. Xizr alayhissalom, "Sa'izu billah, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'ya sabra." "U senga albatta sen men bilan birga sabr qila olmaysan demadim" dedi. Musa alayhissalom endi qaytib bermaslikka, endi yana savol bersa oralardagi hamrohlik tugashiga va'da berdilar. Bir qishloqqa kirdilar, bir ko'chaga kirsalar odamlari juda badfe'l ekan. Na bularga suv so'rasa suv berdi, na yegulik berdi. Hech kim ularga e'tibor qilmadi, so'rasa ham bermadi. Bir payt bir devor yiqilib yotganini ko'rib qoldi. Xizr alayhissalom Musa alayhissalomga, "Keling shu devorni urib qo'yaylik" dedilar-da, birgalashib devorni urdilar. Na haq oldi, na boshqa qildi. Shunda Musa alayhissalom, "Biz urgan devorimiz uchun haq olsak bo'lardi-ku, nega haq olmadingiz?" dedi. Shunda Xizr alayhissalom, "Endi siz bilan safarimiz nihoyasiga yetdi" dedilar. "Siz va'dingizni buzdingiz." Musa alayhissalomning uzrlari o'tmadi. Shundan keyin Musa alayhissalom Xizr alayhissalomdan bu hodisalarning haqiqiy ilmini so'radilar. Nima uchun bunday bo'lganligini. Xizr alayhissalom asta-asta hamma bo'lgan voqealarni aytib berdilar. Nima uchun kemani teshib qo'yganini aytdilar. Aytdilarki, bu kemadagi odam haqiqatda yaxshi inson, solih inson, bola chaqasini shunda boqadi, faqir inson. Lekin uni orqasida podshoh kelyapti. Podshoh hammani bugun kemasini olib ketib qoladi. Urushga safarbar qilar ekan. Bu kemasini teshib qo'ydim. Kemasi buni yaroqsiz ekan deb tashlab ketib qoladi-da, keyin bu kemasini ta'mir qilib olib, yana bola chaqasini boqishda davom etadi. Ya'ni bu kemani teshishlik bilan haligi odamga zarar emas, balki unga foyda qilganini aytdilar. O'ynab yurgan bolani o'ldirishlikdan maqsad Alloh buni amr qilganligini, bu bolani ota-onasi yaxshi mu'min musulmon ekanligi, lekin bu bola nihoyatda tug'iyonga ketganligi, katta bo'lib kofir bo'lib ota-onasiga katta-katta zulm ustamlar qilishligi mumkinligini, taqdirotini bilgan Robbimiz Xizr alayhissalomga buni o'ldirishlikni amr qildi va uni o'rniga boshqa solih bola berishligini Alloh iroda qilganini aytdi. Va bu ishni ham bajardim dedilar. Mana bu mahallaga kirganda hech kim yaxshi kutib olmadi, e'tibor qilmadi.
ammo suv bermasa ham, non bermasa ham baxil bo'lib turgan odamlarning devorini urib berganligini ta'vilini shunday aytdilarki, bu yerda bir yetim bolalarning xazinasi bor, otasidan qolgan yaxshi solih odamni bolalari edi. Agar buni hozir devorni urib qo'ymasa, mana shu yomon odamlar bu xazinani ko'rib oladilar. Biz buni urib qo'ydik, u bolalar katta bo'lib o'zlari bu xazinani topib oladi deb aytdilar. Mana shun bilan Musa alayhisalomga ta'lim berdilar. Azizlar, bu qissani nega Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda bizga bayon qildi? Nega hadisda yoki boshqa holatlarda bizga buni yetkazildi azizlar? O'zingiz bir o'ylab ko'ringa, nima bundan manfaat? Birinchidan, avvalida aytganimizdek, hech kim o'zini olimman demasin ekan. Bizdan-da olimlari bor azizlar. Ustozimiz bo'lardilar, Alloh rahmat qilsin, doim o'zlarini biz bir talibi ilmimiz deb qo'yardilar. Doim talibi ilmlik maqomida turaylik. Olimman deyishligimizdan ehtiyot bo'laylik. Undan tashqari azizlar, mana bu joyda oladigan xulosamizdan bittasi shuki, hech qachon o'zimiz bilmasdan turib, zohiriga qarab hukm chiqarmasligimiz kerak ekan. Qarang, kemani teshib qo'yishlik hodisasini har qanday aql egasi qabul qilishi qiyin. Axir yaxshilik qilib turgan, sizga ezgu ish qilgan odamni, hatto haqqini olmagan odamni nega kemasini teshasiz? Agar biz ham o'sha joyda bo'lsak, xuddi shunaqa ajablangan bo'lardik. Lekin buni hikmatini bilmasdan xafa bo'lamiz ekan. Hikmati esa u odamga yaxshilik ekan. Nariki bolani olamdan o'tishi ham, devorni urib qo'yishligida ham siz bilan biz bilmagan hikmat yashirilgan ekan. Ba'zan hayotda azizlar, o'zimiz bilmasdan xulosa qilishlikka shoshilib ketamiz. Ayniqsa hozirgi paytda ahli ilm ulamolariga xulosa berishlikda shoshilib ketyapmiz. Biror bir olim biror bir fatvo bersa, biror bir olim biror bir ma'viza qilsa, biror bir olim bir gapni gapirsa, u sizni aqlingizga sig'masa yoki siz uni qabul qila olmasangiz, darhol u olimni ilmsizlikda yoki munofiqlikda yoki adashishlikda hukm chiqarib yuborishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Buni zamirida nima yotganini bilmaysiz-ku. Siz o'sha domlani yoki o'sha olim imomni aytgan gapidan illat qidiryapsiz. Ey, mana bu dedi ya, shunaqa ham bo'ladimi deyapsiz. Ehtimol aqlingiz shuni aytayotgandir. Sizni ilmingiz shuni aytayotgandir. Lekin ehtimol bu xuddi Xizr alayhisalom kemani teshib qo'yganida Musa alayhisalomdagi zot hayron bo'lib tushunmagani kabi siz tushunmagan bir hikmat bordir. Sabr qilib turing. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga qachondir ushbu domlani mana shu aytgan fatvosi yoki gapidagi hikmatini inshaalloh sizga Alloh bildiradi. Lekin ungacha shoshilmasligimiz kerak. Juda ham shoshilib ketyapmiz. Ayniqsa hozir internetda azizlar nihoyat darajada ko'payib ketdi. Ba'zan inson qalbi og'rir ekan. Qancha-qancha ustozlar, qancha-qancha olimlarga o'zi endigina harf o'rganayotgan yoki hali hech qancha ilm o'rganmagan odam birdaniga haqorat qilib, uni aytgan so'zi uchun uni kufrda, nifoqda ayblab yuborilyapti. Shoshilmang birodar, shoshilmang. Ehtimol siz bilmagan hikmat Alloh u kishiga bildirgan ilm orqali sizga ham yetkazilar. Bugungi qissadan mana shu o'zimizga kerakligini olishimiz kerak azizlar. Hech qachon biror bir narsani bilmasdan turib, uni tagiga chuqur yetib bormasdan turib xulosa qilmaylik. Xulosa qilishlikdan shoshilmaylik. Agar xulosani xato qilib qo'ysak, unda uni keyin to'g'rilash qiyin. Yaxshisi, men bunga aqlim yetmadi, inshaalloh Alloh o'zi bildirsin. Agar kamchilik xato bo'lsa, o'sha xato qilguvchi Allohning huzurida o'zi javob berar, lekin xato bo'lmasa, yo, men gapirib qo'ysam ertaga gunohkor bo'lib qolmay deb o'zimizni saqlashimiz kerak. Alloh hammalarimizni to'g'ri xulosa chiqarishlikni nasib qilsin. أسألك العفو عني ولم يخب